Sabr qil, shu gapdan boshqasini bilmaysiz siz. Nima qilgin deysan bo'lmasa? Siz o'zingizni biling, tushundingizmi? Menga umuman aql o'rgatmang. Jonimga tegdilaring. Nima bo'ldi yana, boshlandimi? Tinchlik emas. Ko'rmaysizmi bularni? Jonimga tegib ketdi. Yashashga qo'ymaydi umuman. Qachon ko'chib ketamiz o'zi? Tinch o'tirsalaring nima qiladi-ya? Topib qo'ygan yerim bor. 3-4 so'm yig'ib olaylik, ozgina sabr qil, qurib chiqib ketamiz. Sabr qil, shu gapdan boshqasini bilmaysiz siz. Nima qilgin deysan bo'lmasa? Harakatingizni qiling deyman tezroq. Bilib qo'ying. Tezroq harakatingizni qilmasangiz, bu uydan ketaman. Lekin zo'r bo'pti, lekin to'g'ri o'qib olganim bor. Mana shuni olib ketib oldim. Abduqodir, tinchlikmi? Ne kayfiyati yo'q? Rostdan ham nima bo'ldi sanga? Uyda tinchlik yo'q. Oilamiz tinchlik totuvligini ota-onamiz ushlab turishgan ekanda. Bu nima deganing? Ukam bilan munosabatlaring yaxshi edi shekilli. Biz aka-ukalar hozir ham ahilmiz. Lekin kelinim bilan xotinim chiqisha olmay kunda janjal qilishyapti. To'g'risini aytsam, men ham ukam ham hech uyga borgimiz kelmaydi. Bilasanlar, uyda men katta o'g'ilman. Chiqib ketishim kerak. Hozir sharoitim yo'q. Mana qara, adashmasam yerim bor derding shekilli. Yerim bor. Faqat uni fundamentini quyib qo'yganman. Bu yog'ini ko'tarishga hali qurbim yetmayapti. Mayli, siqilmang endi o'rtoq. Hammasi o'tib ketadi bu kunlar. Mayli. Yaxshi o'tiringlar, men bora qolay. To'g'risini aytsam, ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. Keyin gaplashamiz. Mayli, sog' bo'l. Bolalar. Salom alaykum. Kelinglar. Abduqodir, qalaysan, yaxshimisan? Ana uyga kiramiz. Yo'q, rahmat. Biz birrovga. Shu sen biz bolalar bilan maslahatlashib, shu pulni senga yig'dik. Kam bo'lsa ham shuni ishlatib tur. Buni qaytarishni ham o'ylama. Tezroq uyini bitkazib ol. Ustalar ertaga kelib ishni boshlaydi. Keyin og'ayni ustalarning pulini ham o'ylama. Rahmat bolalar. Boringlarga shukr. O'zi nima qilaman deb boshim qotib turgandi. Do'stlar shunaqa kunda bilinadi, o'rtoq. Bo'ldi, ishlaringni bitirib ol og'ayni, keyin gaplashamiz. Rahmat.